Так, assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Samosvalimiz вездеход polvon varianti. Yurak ko'rib turibdilar. Menda Qozog'istonga брат imiz yurak ko'rib turibdi, xudo xohlasa. Skuterlarimizga keladigan bo'lsak, 3 million 500 ming so'm. Велосипед ketaman skuter 3 million 500 ming so'm, 4 million so'm 16lik variant. 4 million Bars modelimiz. 10 million so'm sotilgan. 10 million so'm sotilgan, 7,5 million so'm. Kelsa kelishaveramiz. 6 dan 32 akkumulyator benzinli variantimiz 11 million 550 ming, 11 million 500 ming so'm. Bemalol kelishamiz kelsangizlar. 150 kubalik modeli. Так, bu modellarimiz ham tayyor. Ne tank benzinli variantlarimiz. İçandan ko'p, ondan skuterlarimiz mavjud. Bemalol ko'rishlaringiz mumkin, obunachilarimiz. Aksiya ko'p ko'pmiz. Sizlarga zo'r aksiya ko'p beraman, obunachilarimiz. Stinger kabinka modelimiz ha. Так, buni endi oynasi yo'lda singan. Boshqasi bor, saylab olaverasizlar bemalol. Pulse deydi, 5 voltli varianti. 5 voltli modelini obunachilarimizga bir skuteri, bir velosipedi, bort 2 metrlik varianti. Bir velosiped, bundan so'ng bir dona televizori, bir dona katta пылесос. Bir пылесос, bir dona televizor, bir skuter 5 million 6 million so'mlik bir dona katta velosipedi bilan bemalol xarid etishlaringiz mumkin ina. Texnikamiz tayyor, sotuvda bor. Keyin kabina samosval so'ramiz uchun kabina samosvalimiz ham bor ina. Ko'rsatib ketaman. Kabina samosval ko'p odam so'raydi, ina kabina samosval ham tayyor. Xudo xohlasa, bu ham 5 volt deydi, 5 voltli varianti samosvali. Bu ham zavod bahosida aksiyada turibdi. Так, ishlar qizg'in, ina obunachilarimiz zaxiralar to'lgan. Hozir vaqti 1 oktyabr zavod narxina tushgan texnikamiz. Şimdi videosini ham olib beramiz ish texnikani. Ha, Kamol turibding, bir minut videosini olib bering, og'a, geling. Yaxshi, maska qilgansiz, haq maqi. Bo'ldi, tamom. O'g'irlik emas-ku. Ova, o'g'irlik emas, shuncha aytma. Kamol, ushatding, bering. Olib bering. Buni. Ushat, ishini. Так, hurmatli obunachilarimiz, xudo xohlasa navbatdagi savol nerada, og'a? Qo'shcha 1 kilo pa bo'ldi. Aksiyalar bilan texnikamiz naqd bilan so'm bo'lsin bu. 14 million so'm bo'ldi. Buning narxi bu 14 million so'm. Запаска mavjud bilan berdingiz. To'g'rimi? Запаска, домкрат, balon ключ lari. Mavjud bilan berdi. Rozimisiz? Ko'ngildagining bo'ldimi? Yaxshi ular to'zg'ish nasib etsin. Kim shunday sifatli va original texnikalar keraksa, obunachilarimiz kelaverasizlar. 668 akkumulyator, литионный, 2000lik motor, 2000lik miya bo'ldi. Kamola. Akkumulyatorlar qo'yilman. Ko'zlar qo'yib beramiz. Qo'yib chaqparta shu berding. Og'a, boshqasini ham saylab olaverasiz, farqi yo'q, xohlasa o'ttirib oling. Akkumulyatorlarni ko'zlar qo'yib beramiz. Ishlar qizg'ina, xudo xohlasa. Zakirasan mana keyin. Texnikamiz mana aksiya tushgan, 13 million 500 ming so'mga tushgan. Bemalol ko'rishlaringiz mumkin, obunachilarimiz. Ya'ni bu texnikamiz bir ata berilgan texnikada 17 million so'm sotilgan, 14 million so'm ha. Bir dona bonus sovg'asi mavjud. Pol kabinamiz ham tayyor, sotuvda bor. 16,5 million, 17 million so'm sotilgan. Galasida 15 million so'm. Bemalol xarid etib ketaverasizlar, pol kabina 15 million so'm. Mini naqd olib bo'lmagan, obunachilarimiz. Bularimiz ham yangi modellar. Bir skuteri mavjud ish texnikamizda 16 million 500 ming so'm. Bemalol ko'rishlaringiz mumkin, 16 million 500 ming so'm. Podshoh modeli bo'sag'ana variant. 19-20 million so'm sotilgan. Hozirgi kunda 14 million 500 ming so'm. Jasaysa kelishtirib bonus sovg'alar bilan beramiz buni ham. Biraz zaxiralarimizni ko'rishlaringiz mumkin, obunachilarimiz, zaxiralar ko'p. Xudo xohlasa, zaxiralar ko'p. Obunachilarimiz, Skymax uchun ozgina qimmatroq degan savollar tushadi. Sizlarga to'liq javob berib o'tib ketaman, qarang. Усиленный редуктор, усиленный motor turadi bo'ladi, obunachilarimiz. Бюджетный variantlarda aldanib qolmanglar. Arzon reduktor qizil. Arzon motor bo'ladi, tumaloq motor. Obunachilarimiz, bir otiza tushganda qizil reduktor, tumaloq motorlari слабый отказ beradi, reduktor sindiradi. Uchinchi скорость da qo'zg'alsa, reduktor sindirishi 100% aniq. Shuning uchun Skymax to'g'ri tanlov. Brendi mahsulot xarid etinglar. Podshoh modelimiz 14 million 500 ming so'm. Yangi modellar, akkumulyatorlar qo'yilma, akkumulyatorlar ko'zlashdan qo'yib beriladi. Xohlasa narx navolari zavod narxidan turibdi. Kimanichik modeli keraksa, bemalol parcha etishlari mumkin. 23 sentyabr yana 4 kundan keyin постоянный klientimizga samosval modelini taxlab berdik. Bonusi hammasi berildi maga. Hammasi haqqa nima ekan? Qani, obunachilarga birozini yetkazing. Fikringizni ayting, og'a. Aytgan hammangiz haqqoniy ekan. Bo'ldi. Beringlar. Xalqqa tavsiya etasizmi shu Havo azizni? tavsiya Necha odam bo'ldi? Izullayversin. 17 million 500 ming so'm 3 xil komplekt nakazi bilan taxlab berdik sovg'asi. Rahmat. Доставка si yana tayyor. Mashinadan tushirib ber, azob qo'yib beramiz. Bizda uning guring yo'q. Ertan ko'rgin degan. Ha, xudo xohlasa, jibakdim desa, nera bu? Surxondaryo. Surxondaryo navbatdagi savdomiz, kabinamiz, obunachilarimiz. Skymax kabina, brend new mahsulot, sifatli texnika. Skuteri bonus. O'ta idealniy qilib yetkazib beriladi xudo xohlasa. Mana hamma hujjatlari как положено, xudo xohlasa, skuteri bonus. Surxondaryo. Asa, kamalamang. Bosinglar. Muratali. Yo'llar bo'lsin. Texnikamiz 7 полностью shumka qilingan 100%. Mana bemalol yurishlaringiz mumkin. Shumkalar qilingan. Hujjatlari bor. Nomer права shart emas. Kim mana shunday original va sifatli texnikalar keraksa, aynan bonus skuterlar bilan bemalol o'zimizga bog'lanishingiz mumkin. Nima sovg'alarimiz muammo emas. Hamma sovg'adan yetarli. Sabab пылесос, kir mashin, hamma bor. Televizor. Yalarasizlar, xizmatdamiz. Bog'ata ketdi. Yanına o'ting. Mototsiklni yanına o'ting. Narxnomizdan, kompaniyamizdan hammasidan rozimisiz? Ko'ngildagining bo'ldimi? Krediti 17 million so'm bo'ldi, to'g'rimi? Rozimisiz? Yaxshi kunlar to'zlash nasib etsin. Hojibo, yaxshi kunlar to'zlash nasib etsin. Uzumli texnika bo'laversin. Borti baland varianti. Xabarkan moji berildi xudo xohlasa. Az chetakini qo'yib beradilar. Chetaki bilan kelishdik 17 ga. Yalarasizlar, xizmatdan. Asag'a reklama atasiz bog'atda. Yaxshi kunlar to'zlash nasib etsin. Qarindoshlarimiz, xudo xohlasa savdomiz davom etadi. Bu savdomizdan pishdi. Hojivonchik, bo'ldimi, законныйmi? Rozimisiz? 15 million so'm, ha? Kreditga bo'ldi, to'g'rimi? Televizorni qo'shib berdim. Rozimisiz? Ava. Yaxshilar tezlash nasib etsin. Yo'q, ha. Nasos qo'shdim bo'lmasa. Yo, nasosdan berilmaysizmi buna? Мощныйsini zapaska balonni berdim. Nasosini. Yo, vasabetni neylemang endi, davr o'tdi vasabetni. Zapaska balon mavjud. Xudo xohlasa, xayrini ko'ring Hoji buva, yuzunli texnika bo'laversin. Galar olmasamiz, xizmatdamiz. Katta assortiment arzon narx bilan o'zingizga xarid etish mumkin. Texnikamiz sotildi, пылесос lar qo'shib berildi. Mana, пылесос aytganing. O o'yinchoq пылесос emas, 1000lik, 1200lik пылесос emas, 1800 volt. Eng мощный пылесос. Zo'r qo'shib berildi, kredit oldi bular, xudo xohlasa, juydosini joylaman. Servisini Menki bu mashinamni oldim. Ha, bu mashinani olsang, Mashina пылесос deyman buni. Ushlab turash o'zi. Давай, tartib. 8 metr. Necha metr? Yo'q, tortaman. Direksiyon tortib ketdi. Yalarasizlar, xizmatlar bo'lmasa. O'zi nomi. Скорости. Bor скорости. Benzinga qiziqish katta bilaman. Hamma ishlashda qiziqadi buni. Bu qancha kub oladi? 150 kub olib, maksimal tezlik 120 soat bo'ladi. Sotilgan, hali oynalar ham qo'yib berilgan. Jikki tormoz, tormozlari 150 kub olib motordan chiqarsa ham bo'ladi. Права nomer talab qilmaydi obunachilarimiz. Спортный tormoz sistema bo'ladi. Tormozlar. Sport. Eng kuchli full modellardan biri. Bemalol ishlash mumkin. Qiziq bo'lsa, bemalol operatorlarimiz bilan bog'lanib, narx-navolarni bilsangiz bo'ladi. Narx-navolar zavod bahosini o'tgan 30% chegirmada turibdi. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Boshlangan kunlaringiz xayrli va barakali bo'lsin. Xudo xohlasa ish suratimiz boshlanamiz. Вездеход bilan kabinkali texnika mijozlarimiz uchun вездеход bilan kabinkali texnikamiz tayyor bor. Bemalol ishlash mumkin. Keyin 2 metrlik 2 tonnalik variantdagi kabinkali texnikamiz, skuter va sabek, kir mashin, televizor, пылесос i mavjud. Narxi ham zavod bahosida aksiyadan turibdi. Samosvalli kabinkali so'ram mijozlarimiz uchun samosvallarimiz ham bor, kabinkali samosval. Skymax kabinkali variantimiz Belgi вездеход balonimiz ham Skymax varianti bo'ladi. Katta assortiment arzon narxlarda aynan to'g'ridan to'g'ri o'zimizdan xarid etishlash mumkin. Hammaga katta rahmat e'tiborlar uchun, kuzatishda davom etinglar. Yangi model mijozlarimiz uchun yangi eng full мощный variantimiz sotib yetib keldi. Zavod narxida turibdi. Katta assortiment, bilasizlar, obunachilar, Skymaxda bo'ladi. Sifatli texnikalar aynan Skymaxda bo'ladi. Усиленный задний мост, усиленный motor. Texnikamizda bonuslar bir dona kir mashinani, bir dona kir mashinani tekin beramiz. Bir televizorni, televizor olib ber bir dona. Aynan 7,5 ton kir mashina. Bir dona televizor, smart. Smart. YouTube hamma o'zi bor. Bir tur. Мощный tasha ichini. Ustida сразу ichine tashlaymiz. Ne dedi? Bir televizor, bir kir mashina. Aynan sizlarniki bo'lishi mumkin. Zavod narxini xarid etsanglar, bizadan sizlarga bonus sovg'a hadya bo'ladi shekilli. Galarasizlar xizmatdan to'g'ri tanlov Xorazm 777 Motors. Obunachilar, xudo xohlasa bonuslarimiz yetib keldi. Toyota Skymax biletini beramiz. Kir mashin keyin ham nima bor bu yerda? Пылесос bor, televizor bor, kir mashin bor. Oradan ya. Buni ishlash uchun televizor, пылесос hamma o'zi xudo xohlasa 19 sentyabr sotib bonus sovg'alar yetib keldi. Bunda yangi modellarimiz yetib keldi xudo xohlasa. 7,5 kilolik kir mashin bo'ladi. 7,5 kilo мощный si. Tekin. Shunday xudo xohlasa. Zo'ri мощный sidan. Kelarasizlar xizmatdan bolalarimiz сборка beradi. Katta assortiment, arzon narxlarda skuter qo'shib beramiz texnikamizga. Narxi aksiyada turibdi obunachilarimiz. Buna keyin aytib berma. Ey, ver. Ver ana. Ha, obunachilarimiz, xudo xohlasa bu savdomizdan pishdi. Mana turib turing, mana. Skuter bonus sovg'asi bilan xudo xohlasa bu zavod bahosini berildi skuter ham 5,5 million so'mlik skuter bo'ldi obunachilarimiz. 16lik jiddiy tormoz. Sertifikatini berib turing. Xudo xohlasa 4 yil, 4 million statyasi bor ekan, ikkalada. Naqd 15 million 900 ming so'm texnikamiz skuter bonus bilan berildi. Basavering. Yangi model. Skuter 5 million so'mga kelganda ham texnika 15 million 900 sizlarga tekin narxga tushib qoladi. 10 million 900 ming so'mga tushib qoladi obunachilarimiz. Так, bundan savdo ketib qolibdi. Aka, kamera ushlab yo'ldosh. Aka. Ovozim eshitilsin. Shunday tutib ushlab, shunday sana. Qani, gaz qani bosgan? O'shlanganmi? Sog'lig'imsiz, Ha, hurmatli obunachilarimiz, keyin o'shaman mikrofon ishlanadi. Yaqinroqqa shamol bo'lib turibdi. Ha, qo'ysam ani. Buni yerda. Hop. Ishlab turaymi? Yo'q, shart emas. Navbatdagi savdomiz eshitilmaydi uka, eshitilmaydi ovozi. Navbatdagi savdomiz, hurmatli obunachilarimiz, xudo xohlasa Promax modeli bo'ldi. Ishi брат lar bo'ldi. Nerdansiz? To'rtko'ldan. Çok qizildim, to'g'rimi? Ular qochib yotibdi kameradan. Ha, Qochgan yo'q mana. Skuter qo'shib berdilarmi? Bahosi ham o'zi ma'qul bo'ldimi? Naqd qancha so'm bo'ldi? 18 million 500 ming so'm bir dona skuter, 16 katta skuteri. Bundan so'ng yangi modeli, hurmatli obunachilarimiz, вездеход balon bo'ladi. Naqdlar rozimisiz? To'ylakim bo'ldimi? Mablag'san mazaqdim bo'ladi. Hayrini ko'ring, 100 so'mlik texnika bo'larsa, fikringiz bo'lsa ayting. Tavsiya etasizmi? Inan ko'p odam misol yolg'on aytgandagi yolg'on reklama chiqaradigan skuter qo'shib berdilar. Ho, aniq, aniq. Rozimisiz? Bo'ldi. Mana shuni ishlatib olgan texnika keraksa, to'g'ridan to'g'ri o'zimizdan murojaat etarsiz. Ketadi. Nerdan hisobga? 4 yildan. Ma'qulmi, rozimisiz? Necha so'm bo'ldi naqd puli? Necha? 25 million 500 ming so'm. Benzinli, to'g'rimi? Bo'ldi, shu kerak bizlarga. Rozi bo'lsangiz bo'ldi. Ablalarimiz, xudo xohlasa benzinli variantimiz hozir endi uyda tushunmandadi bu mijozimizdan 25 million 500 ming so'm. Naqd pul ish texnikamiz bo'ldi. Abzallar mavjud, bemalol yetib ko'rishingiz mumkin. Haber. Yo'q, aka, usta, mana keling, men o'zim otibman hali. Assalomu alaykum, hurmatli. Yo, maska oldingizmi? Ya o'g'irlik aytdingizmi qarabman, uyalib mana. O'g'irlik aytib turamiz, boshqa emas, og'angiz haqmi? Usta, ma'qulmi? Ko'nglingiz aytdim, bo'lma, o'zim aytibman. Rozimisiz? Ko'ngildagining bo'ldimi? Hamma zo'rmi axir? Mamlasi qaytib berdilarmi? Bo'ldi, og'a, shu kerak bizlarga. Qarabman, o'g'irlik boshqa emas. Obunachilarimiz shunday vaziyatlarni bo'lib turadi, ko'proq videolar tushmaydi. Shuning uchun ko'pincha videolar olmaymiz. Gandom savdolar ketib yotibdi, xudo xohlasa. Benzinli mijozimizdan bozor videosini olib beramiz. Hammaga rahmat aytamiz. Xabaringiz bo'lsa kerak, shu yilning 1-oktyabr sanasidan boshlab O'zbekistonda moped va skuterlarni boshqarish uchun haydovchilik guvohnomasi bo'lishi majburiy etib belgilangan. Ammo bu qaror jamoatchilik orasida bahslarga sabab bo'ldi. Masalan, Xalq demokratik partiyasi guvohnoma talabiga qarshi chiqdi va rasmiy bayonot berdi. Partiya ta'kidlashicha, hozirda 130 ming nafarga yaqin yoshlar velosiped, moped va skuterlar orqali kuryerlik xizmati bilan shug'ullanmoqda. Ularning asosiy daromadi shu soha orqali shakllanadi. Bildirilishicha, kambag'allikni qisqartirish va barqaror ish o'rinlarini yaratish uchun davlat tomonidan ko'plab chora-tadbirlar amalga oshirilayotgan ayni davrda moped va skuter haydovchilaridan guvohnoma talab qilish ularni murakkab vaziyatga solib qo'yadi. Boisi, bir qancha yoshlar boqimandalik kayfiyatiga berilmay, o'z mehnati orqali daromad topishga intilmoqda. Partiya vakillari guvohnoma joriy etilishi natijasida yuz minglab yoshlar bir kunda daromadsiz, ishsiz qolishi mumkinligini qayd etib, masalani qayta ko'rib chiqish zarurligini bildirdi. Xalq demokratik partiyasi 1-oktyabrdan moped va skuterlarni boshqarish uchun talab qilinadigan guvohnomani kelgusi yilga qoldirishni, guvohnoma va davlat raqami muddati hamda to'lovlarni qayta ko'rib chiqishni taklif qildi. Partiya O'zbekistonda kambag'allikni qisqartirish xalqaro e'tirofga sazovor bo'lganini eslatib, shu siyosatni davom ettirish zarurligini ta'kidladi. Shu bois deputatlik so'rovi kiritilishini ma'lum qildi.